Ayol kişi erini razı qilishi, uning mehriga sazovor bo'lishi haqida ko'p eshitamiz. Deylik, erning roziligini olish yoki olmaslik xotinning boqiy hayotida qanday ahamiyatga ega? Masalan, er bilan hamjihat yashash faqat bu dunyoda xotirjam hayotni ta'minlaydimi yoki buning boshqa ma'nolari ham bormi? An Ummu Salamah taqalat, qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam, ayyumu imra'atin matat va zawjuha anha radin dakhalatil janna. Ravohu Tirmiziyu val Hakim. Ummu Salama radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qay bir xotin o'lsa-yu, eri undan rozi bo'lsa, u jannatga kiradi, dedilar. Tirmiziy va Imom al-Hakim rivoyat qilishgan. Demak, eri rozi bo'lmagan xotin jannatga kira olmaydi. Shu hadisning o'zidan erning xotinda bo'lgan haqqi qanchalik ulug'ligini bilib olsa bo'ladi. Jannatga kirish niyatida bo'lgan ayol o'z erini rozi qilishga doimiy harakatda bo'lishi kerak. Bu erning xotindagi haqlaridan biridir. Kelgusi hadis ham aynan ushbu haqni ta'kidlab keladi. Unda quyidagilar aytiladi. An Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "La tu'zi imra'atin zawjaha fi ad-dunya illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ayn la tu'zihi qatalakillahu fa innama huwa 'indaka dakhilun" يوشك أن يفارقك إلينا رواه الترمذي معاز بن جبل رضي الله عنه دان روايات قلنا ده نبي صلى الله عليه وسلم قايبر خطن بو دنياده إريغا آزار برسه البته اون حور ايندن برغن خطنه اونغا آزار برمه الله سنه هلاك قلسن او سنين آلدينده كرگنده بولب تربت خلاص يقنده سنه ترك اتب بز تمان جونيده ديدلر دگرلر Bu hadisni imomi Tirmiziy rivoyat qilganlar. Demak, ushbu hadis sharif ham ayol kishi o'z eri bilan doimo yaxshi muomalada bo'lishi kerakligiga, ayoldan eri azor topmaslik haqqiga ega ekanligiga dalildir. Ushbu haqni yaxshilab tushunib olish va uni poymol qilmaslikka harakat qilmoq juda ham zarurdir. Hamma hujjat va dalillarni to'plab o'rgangan ulamolarimiz erning xotindagi haqlarini quyidagicha bayon qilganlar. Yaxshilab e'tibor beraylik, agar bir oz takror bo'lsa ham. Birinchi haq. Ayol kishi huzurida eri bor vaqtida uning ruxsatisiz nafl roza tutmasligi lozim. Ayol kishi erini ruxsatisiz begona odamni uyiga kiritmasligi lozim. Xotinning erga itoat qilmog'i lozim. Ayol kishi o'z eri yomon ko'radigan kishilarni uyiga kiritmasligi va uning to'shagiga o'tkazmasligi kerak. Erga nisbatan barcha ishlarda yaxshi muomalada bo'lmoqlik xotinning burchidir. Er xotinga odob berish haqiga ega. Er mahri muajjalni ado qilgan bo'lsa, xotinini o'zi bilan safarga olib ketish haqiga ega.